Assalomu alaykum do'stlar, sizlarga Ravshan Behoniyoz. Menga ko'p savol berishadi. Ravshan aka, yoshingiz nechida? Siz hozir mana yangiliklar bo'lyapti, o'zgarishlar bo'lyapti. Siz qanday fikringiz shu o'zgarishlarga deb. Men do'stlar qaranglar, biz o'sha paytlarda 90-chi yillarda biznes boshlaganimizda bizda bunaqa imkoniyatlar bo'lmagan. Bizda oddiy xatlar yozilardi. Oddiy xatlar 15 ga 10 kun davomida javoblar kelardi va qaror qabul qilish uchun qaranglar, yarim oy vaqt ketardi. Men o'sha bazada direktor bo'lganimda o'sha paytlarda eng nima deydi, hozirgi paytda innovatsion deydi, innovatsion rivojlangan rahbar hisoblanardi. Nega? Mani mashinamda ratsiya bo'lardi. Ofisim boshqa joyda, skladim boshqa joyda, ishchilarim boshqa joyda bo'lsa, men sklad, mana shularni ratsiya orqali, markaz orqali ular bilan ulanib qarorlar tez-tez qabul qilishga harakat qilardim. Undan keyin pagerlar bor, esinglarda bor bo'lsa. Keyin telefonlar, hozir qaranglar do'stlar, sekundalarda biz chet eldan xabarlar olishimiz mumkin va xabar yozishimiz mumkin. Shuning uchun ertaga nima bo'ladi? 2 yildan keyin nima bo'ladi? 5 yildan keyin nima bo'ladi do'stlar? Albatta biz shunga tayyor bo'lishimiz kerak. Ko'pchilik odamlar, men taniyman, bilaman, mendan yoshlar. Mani yoshim 67 da bo'lsa, eski telefonda görüşadi. Nimaga desam, menga nima kerak bor dedi. Men buni xohlamayman, o'rganmayman ham dedi. Do'stlar, mendan yosh bo'ldilar. Demak, biz tayyor bo'lishimiz kerak, do'stlar. Hozirgi paytda o'zgarishlarni qabul qilishimiz kerakda va ilori borchi o'rganishimiz kerak. Yoshimizga qaramasdan, bilimimizga qaramasdan harakat qilishimiz kerak shu narsalarni olishga, o'rganishga. Men masalan to'xtamayman, hech qachon harakat qilaman har doim. Bunda qanday o'rgansa bo'ladi? Albatta qiyin. Bunda qanday o'rgansa bo'ladi deb. Men zavoddan bo'shab ketgandan keyin, xususiy biznesga o'tganimdan keyin birinchi navbatda qaror qabul qildim, kompyuterni o'rganaman deb. 98-chi yillarda kursga bordim. Kichkina bolalar bilan birgalikda. Kulgili albatta bo'ldi. Ko'rgan odamlar kuldi ustimdan. Kulganlar orqada qolib ketdi. Men hozir kompyuterni yoshlar bilan teng bilsam ham bilaman, lekin men ulardan kam tomonim yo'q. Shuncha sizlar ham hozir o'zgarishlarga tayyor turishinglar kerak. Va har doim prognoz qilishinglar kerak. Oldindan bilishinglar kerak. Mana masalan hozir olaylik, bizning bizneslarimiz. Xto sushi bo'yicha gap ketyapti hozir. Mana biz hozir ish olib borayotgandik qanday? Mana shu joyda restoran ochilgan edi. Restoran ish olib borayotgandi. 5 yil oldi. Alex aytyapti, men agar shu davlatlarga borib, Emiratga, Meksikaga, boshqa davlatlarga borib qilayotgan ishlarni ko'rib, yoki mana shu hisobotlarni o'qisam, men to'g'ri qaror qabul qilardim, deyapti. 5 yilga men kech qolib ketdim, deydi. Qaranglar, milliarder odam 5 yilga kech qolib ketdim, deydi. Nega? Chunki vaqtida shu aksioner jamiyatni IPO'ga chiqqanda hisobotini o'qimagan. Agar o'sha paytda o'qigan bo'lsam, deydi, mana shu restoranni men bitta brend qilmasdan 20 ta brend mana shu joyda ishlab chiqaradigan joyga aylantirardim. Multi brend deb deyapti. Va daromadlarni bir necha marta oshib borardi deyapti. Mana biz ham maqsad qo'yamiz, daromadlarimizni oshiramiz deymiz, katta kompaniya quramiz deymiz, tarmoq quramiz. Biz albatta hozirgi o'zgarishlarga e'tiborimizni qaratishimiz kerak, ko'rishimiz kerak. Har tomonlama. Internet tomonidan, kompaniya biznes modellari shu sohada ishlayotganinglar qanaqa rivojlanish bo'lyapti? Kelajakda qanaqa yangiliklar bo'lishi mumkin? Qanaqa kasblarga hozir talab bor? Qanaqa kasblar ertaga rivojlanadi? Va shunga o'xshashli mana shu narsadagi biz albatta shu narsalarni biz o'rganib borishimiz kerak. Albatta oldiga qarashimiz kerak. Agar biz mana shu biz aytamiz-ku, zina, ekskalator. Agar biz to'xtab qoladigan bo'lsak, biz qolib ketamiz do'stlar. Informatsion davrda yashayapmiz. Globalizatsiya davrida yashayapmiz. Shuning uchun biz o'zbekistonliklar, biz o'zimiz O'zbekiston davlatimizni tepada o'sha rivojlangan davlatlarni qatoriga chiqib, o'sha yerda birga bo'lishni xohlaydigan bo'lsak, biz doim rivojlanishimiz kerak. Yaqinda bitta odamning gapini eshitib qoldim. Rossiyalik tadbirkor aytyapti, biz dedi hozir nazorat qilyapman dedi, chet elda, Yevropada dedi, xitoyliklar, vyetnamliklar hamma institutlarda o'qishyapti dedi. Biz hozir dedi qo'rqishimiz kerak dedi. O'zbeklardan
ve Tojiklerden. Hayron kaldım. Karanlar, biz korkuşumuz gerek deyordu. Ne maga? Çünkü ular deydi, mehnatkash, ular içmeydi, ular deydi, hareket kılıyordu. Eğer ularını bilimini yolga koyadigan bo'lsak, ular şu bilimlerge ege bo'ladigan bo'lsak, ular bizden o'tib ketadi deydi. Karanlar, korkuşumuz gerek deyordu dostlar. Şunu inobatga olinglar, bilinglar. Bizden korkuşuyordu hocam. Ne maga? Çünkü biz denge saymazmız. Biz tanlama yapız. Bana bizim yaşlarımızı alıyorlar. Onlar katta lavazımda oturamam. Yok ki, ben de elbette bilmeyen bilinirse bu şeye maşettim. Baş karamam değil mi yaptı? Onlar korkmazdı. Kollarını kir buluşdu. Korkmazdı. Bana şu, var işini bacarı yaptı, var işini kılıç yaptı. Fakat onlara doğru bilim veriş gerek. Fakat onlara doğru yol göstermiş gerek. Ve onlar tezroq uzuş gerek. Mana shu narsani bilinglar do'stlar. Salomat bo'linglar. Sabr o'sha mexaniyasi.